ma'murjon o'ting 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 keling yonlarida bo'lamiz yonlarida xush Rahmat. sovuqlarda charchamay chr yaxshi yaqinlarimiz bor a yaqinlarimizni shirin so'zlari bilan isinib olamizxush kelibsiz rahmat biz efirni bir ajoyib sahna ko'rinishdan boshladik ya'ni mahsulotni olib kelib yaroqsizligi borasida o'zi umuman savol paydo bo'ladi qaysi mahsulotlarni qaytarib berish mumkin qaysi birlarini chunki aytishadiku dorixonalardagi mahsulotni qaytarib berish mumkin emas yoki aytaylik oziq ovqat mahsulotlarini qog'ozga bosma qilib <coughs> ravishda chiqazib oynaga yopishtirib qo'yishadiku mm -hmm. sotilgan mahsulotlar u boshqau ham mm -hmm. shunga yaqinroq to'g'ri mm -hmm. endi uh, boshidan boshlaydigan bo'lsak iste'molchilarni o'zi asosiy huquqlari belgilab qo'yilgan bu birinchi iste'molchilar huquqlari kuni o'n beshinchi mart sakson uchinchi yildan shu birlashgan millatlar tashkiloti ro'yxatiga kiritilgan asosiy 'shu kunlar hisobiga sakson uchinchi yildan respublikamizda to'qson oltinchi yilda iste'molchilar huquqlarini himoya qilish to'g'risidagi qonun qabul qilingandan bizada to'qson oltinchi yildan nishonlanadi endi keng qamrovli nishonlanishi oxirgi biza ikki ming o'n to'qqizinchi yil iste'molchilar huquqlarini yo'nalishi bo'yicha alohida farmon chiqqandan keyin belgilangan shundan bo'lsa <cumeurs> endi bu yerda iste'molchilarni asosiy huquqlari bor birinchi <Zum> tanlash huquqi tovarish xizmat haqida to'g'ri ma'lumot olish huquqi uni xavfsiz bo'lishini talab qilish huquqi atrof muhitga zarar yetkazmasligini inson salomatligiga zarar yetkazmasligini talab qilish huquqi bor boyagi mahsulotni agarda qaytarib olish masalasiga keladigan bo'lsak o'zi savdo qoidalarida belgilab qo'yilgan oziq ovqat mahsulotlari agar nuqsonli bo'ladigan bo'lsa xarid qilingandan keyin yigirma to'rt soat mobaynida qaytarib olib borish mumkin bo'ladi sifatsiz bo'ladigan bo'lsa endi yaroqlilik muddati o'tgan mahsulotni xarid qildingiz e, sanasiga e'tibor bermadingiz bugun ertaga yigirma to'rt soatdan keyin uni kuni chek e, bilan bo'ladigan bo'lsa kuni belgilanmagan bir haftadan keyindir muddati o'tgan xarid qilgan sanangiz bilan o'sha sanada muddati o'tganligini isbotlovchi o'sha mahsulot bo'ladigan bo'lsa qo'lingizda olib borsangiz bo'ladi yoki nuqsonli tovarlar bo'lishi mumkin oziq ovqat mahsulotlariniki o'sha sifatsiz bo'lishi mumkin ochganingizda qanaqadir sifat aynigan yoki qanaqa saqlash qoidasi rioya qilinmagan holatda saqlangan bo'lsa ham aynib qolishi mumkin yigirma to'rt soat ichida oziq ovqat tovarlar bor ayrim holatda televizor olamiz yoki bo'lmasa konditsioner xolodilnик yoki shunga o'xshagan tovarlar olishimiz mumkin yoki har xil boshqa noziq ovqat tovarlar kiyim kechaklar ham oziq ovqat tovarlariga kiradi bu mahsulotlarni xarid qilganimizdan keyin qadog'ini ochib nima desam tekshirib ko'rish uchun ochilish hisobga kirmaydi lekin undan foydalanilmagan bo'ladigan bo'lsa o'n kun muddatda qaytarib oliborib bersak bo'ladi nuqsonsiz o'sha biz zarar yetkazmaganmiz hali tovarga foydalanilmagan cheki bilan cheki bilan albatta qaytib oliborib bersak almashtirib berilishi shart bo'ladi lekin almashtirib yoki qaytarib pulingizni olishingiz mumkin bo'ladi o'n kunlik muddatda endi boyagi aytganingizni uh, mumkin emas deb qaytarib olinmaydi deb yozib qo'yish qonunga zid zidki bu yo'q narsa demak qonunchilikka zid dori vositalari lekin qaytarib uh, olinmaydi almashtirib berilmaydi qachonki qaytarib olinishi almashtirib berilishi uh, dori vositalari o'zi mumkin emas qonunchilikka zid lekin ayrim holatlarda dorixonaga kirsangiz o'rniga o'rin bu dori tarkibi bo'laveradi tushradi sure deb noto'g'ri boshqa dorini beriorgan bo'lsa unda talab qilib pulingizni qaytarib olishingiz mumkin u dorixonani nimasi e, hisoblanadi zarariga qaytarib olinadi u <türüz> chunki <türüz> dorilar bilan ehtiyot bo'lish kerakda ular qaytarib olgandan keyin bu dorini qayta realizatsiya olmaydi sizdan qaytarib olgan dorisini agarda sizga noto'g'ri dorini bergan bo'lsa u dorixonani aybi bilan bo'lsa faqat chunki tanlashdan olishdan oldin dori vositalarini asosan retsept bilan olish tavsiya etiladi demak <türüz> qonunga <türüz> zid mahsulot qabul qilinmaydi sotib yuborilgan mahsulot qayta qabul qilinmaydi degan yozuvlar mutlaqo zid bu narsa mumkin emas ekan mumkin emas qonunga xilof bemalol men bunga e'tibor bermayman deyishimiz mumkin ekanda endi e, ko'p holatlarda aytayotganingizdek bunaqa yozuvlar ko'pincha kiyim kechak do'konlarida uchratishingiz mumkin bo'ladi bizga ha shu haqida murojaatlar kelib tushadi O, kezit. Yende, qonunç, o, ziyan, bu qonunchilikka zid endi qonun qachonki kiyim kechakni ham bir ayrim qism bor o'zini belgilangan ichki kiyimlar bu almashtirilmaydi qaytarilmaydi degan hmm. ro'yxatga kiradi to'g'ri hmm. qolgan tovarlarimiz almashtirilib qaytarib olinish hech qanaqa muammosiz agar nuqsonli bo'ladigan bo'lsa unda yuz foiz har bir tovarga almashtirish qaytarib olish sharti hisobga olinadi ba'zi bir aytmoqchi edingiz ba'zi bir do'konda ko'rganmisiz yo'qmi yo'q biz qaytarib olmaymiz faqat almashtirib berishimiz mumkin deydi bu ham qonunchilikka zidmi ya'ni kiyimmi biz qaytarib olmaymiz aslo faqatgina xuddi shuni boshqasiga almashtirib berishimiz mumkin bu ham iste'molchi iste'molchini huquqini cheklash hisoblanadi ham iste'molchini tanlash huquqi bor boyagidek siz tovar sizga e, foydalanishingizga mm -hmm. noma'qul yoqmadi boshqa qilmadi cheklari nimalar e, foydalanilmagan hali yani, qadoqlari mm -hmm. ochib nima birkalari mm -hmm. olib tashlanmagan turibdi mm -hmm. qaytarib berish almashtirish bo'ladi mm -hmm. botirjon mana hozir do'konlardan xarid mm -hmm. qilamiz lekin bu iste'molchilar masalan bozorga borganda faqat uni nima deydi shundoq chek bo'lmaydi to'g'rimi hmm. sotib olamiz unga qanaqa bir qonunda bir chegaralari bormi masalan chek yo'q ko'pchilik ha, yani ha isbotlab olmaysiz bitta narsani tanlaysizda shunaqa juda ko'p eshitib kelamiz boshqa o'sha şey brakroq narsa nuqsonli narsani paketga sotib yuborgan hollarni ham eshitganmiz ko'rganmiz endi ular qanaqa himoya qiladi agar kiyim kechak bozorlar bo'ladigan bo'lsa bularni hammasida kassa apparatlari o'rnatilgan agar misol uchun bozor <laughs> ma'muriyati bozor <laughs> hududida iste'molchi qonunchiligini javobgar hisoblanadi bajarilishiga o'sha savdo komplekslari bo'lsa ma'muriyati alohida o'sha qoida bor savdo komplekslari bozorlar bo'yicha s ikki yuz ellik uchinchi vazirlar mahkamasi qaroriga asosan o'sha yerda belgilangan bu holatda to'g'ridan to'g'ri bozor ma'muriyatiga murojaat qilishingiz mumkin u siz aytayotgandek chek boshqa narsa bozor ma'muriyati chunki bozor hududida sotilganligini tasdig'i isbotini o'zi biladi kameralari bor kerak bo'lsa ko'tarib boshqa nim aniqlashtirib sizni mahsulotingizni almashtirib qaytarib berish choralari ko'riladi ana qarlioi qarang ra'no bu juda yam katta summa man ko'rib o'qiganimda juda hayrat qoldim joriy o'tgan ikki ming yigirma uchinchi yilda iste'molchilar bilasizmi yigirma milliard oltmish sakkiz million qayta hisob ha qayta o'sha qaytarib olishibdi ya'ni o'sha o'zini haqqini undirib olish undirib berishibdi qarang ka qancha ha bizda savodxonlik oshyapti şey o'z huquqlarimizni bilyapmiz a shundaymi mana ra'no siz ham bir bir fuqaro sifatida bir ayol sifatida bu har har kunlik ishlarimiz masalan sut oldik endi ko'proq endi oziq ovqat mahsulotlarini sotib olamiz ko'p hollarda o'zimda ham bo'lgan bexosdan ko'rib qolamiz yaroqli muddati o'tganligini misol uchun sut oldingiz siz yaroqli muddati o'tib ketdi nima qilasiz qani manda bo'lgan voqea sizda ham bo'lganmikin bo'lgan bo'lgan ba'zi bir mahsulotlar bo'lgan ko'rganman kichkina mahsulot bo'lsa indamayman hozir endi shu kichkina mahsulotni borib ko'tarib chiqib gapiramanmi deb aytaman lekin kattaroq mahsulot bo'lsa ha aytaman noto'g'ri qilamanmi shunda yo'q aytishingiz shart kichkina mahsulot bo'lsa ham maslahat beramiz aytishni bilasizmi botirjon nima demoqchimanki bu bilan o'sha sut oldik yo qanaqadir bir mahsulot oldik yaroqsiz muddatda o'tgan e shuni olib pishib yuraman ko'proq nima deb o'ylaysiz fuqarolar o'zimiz endi biz andishali xalqmiz olib tishishga erinamizmi yoki uyalamizmi erinmaymiz balkim xijolat ham bo'ladi shu kichkina narsani ko'tarib anbisha borda ko'pchilik bu masalada aytganingizdek bizani xalqimizga ketgan masala bu andisha qiladi uyaladi o'zimizni ham bir qo'y mayli deyiladi boshqa narsa bo'lishi mumkin lekin bu siz bitta mahsulot xarid qildingiz ko'rdingiz shu muddat o'tganligini foydalanmadingiz tashladingiz buni lekin rastada yana shunaqaga o'xshagan mahsulot bir nechta bo'lishi mumkin shu partiyada kelgan u sotuvchi ham muddatiga e'tibor bergan bermagan bo'lishi mumkin qo'yadi sotuvchiga o'zi bunaqa mahsulotlarni rastaga joylashtirishni o'zi taqiqlanadi buni o'ziga javobgarlik bor <laughs> alohida endi undan sizdan tashqari kimdir olib farzandiga yoki yosh bolalarga buni yedirishi mumkin shuning uchun keyingi iste'molchilar huquqlarini nomoyon huquqlarni buzilishini oldini olish uchun ham tavsiya etiladi qaytarib shunaqa muddati o'tgan mahsulotlar aniqlanish bilan qaytarish qanaqa kichkina bo'lmasin mahsulot baribir uni o'z egalariga qaytarib ko'rsatib ogohlantirish kerak ekan chunki sizdan keyin ham bor men faqatgina shu achchiqroq ekan shu mahsulotingiz nimaga faqat shunday mahsulotlar <laughs> kelyaptimi <laughs> degan gaplarni aytib qo'yganmanu lekin qaytarib bermaganman yana bir savol paydo bo'ladi hozirgi paytda juda yam rivojlangan savol juda yam ko'pchilikka yoqadigan kerakli savol darvoqa azizlar iste'molchilar huquqlarini himoya qilish borasida ko'pgina ma'lumotlar yetkazilyapti diqqat bilan tinglang hozirgi paytda onlayn savdo soti ham rivojlangan biz onlayn orqali kiyim kechak mahsulot texnika xarid etamiz aynan ularnichi darhol olganimizdan keyin ko'rmaymiz lekin ishlatib ko'rgandan keyingina uni yaroqsiz ekanligini anglab yetamiz bunda qanday yo'l tutishimiz kerak qoida onlayne savdoga ham to'g'ridan to'g'ri xarid qilishingizga ham bir xil belgilangan elektron tijorat to'g'risida qonun bor unda tartibga solingan o'sha iste'molchilar huquqlarini himoya qilish to'g'risidai qonunga ikki ming yigirma ikkinchi yil yana o'zgartirish qo'shimchalar kiritilgan bunda elektron tijoratda sizga mahsulotni sotayotgan sotuvchi tovarish xizmat haqida to'liq ma'lumotlarni bergan ko'rsatgan tushuntirgan bo'lishi kerak agar misol uchun mahsulot nuqsonli chiqadigan bo'lsa uni almashtirish qaytarish tartibi shartlarini to'liq uh -huh. qoidalardan chiqmagan holda belgilab ko'rsatib sizga tavsiya etgan bo'lishi kerak mahsulotni yetkazib berdi sizga agarda mahsulotda nuqson yoki siz aytgan belgilan o'sha o'lchamda bo'lmasligi mumkin mahsulot ko'pincha bizga murojaat kelib tushadi biza bunaqa e, o'lcham emas boshqacha o'lcham buyurtma bergan yoki bu o'lcham standartimizga to'g'ri kelmayapti noto'g'ri berilgan degan masalada u unda sotuvchini hisobidan almashtirib qaytarib beriladi sotuvchi bu masalalarni tushuntirmagan aytmagan bo'lsa u hmm. saytida yoki bo'lmasa ma'lumotda to'liq tushunarli ma'lumot bergan bo'lsa sotuvchidan sohit bo'ladi lekin e, bizada hali u darajada sotuvchilarni o'sha mas'uliyati rivojlanmaganligi uchun bu to'qson to'qqiz foiz holatda desak bemalol bo'ladi sotuvchini ayb bilan iste'molchi ayrim hollarda o'zi tushunib tushunmas mahsulotni o'zini hisobidan zarari qaytarib yuboring man yo'l kirasini to'lasangiz bo'ldi pulingizni tushirib yuboraman deydi bir xilda bu narsa agar nuqsonli tovar bo'ladigan bo'lsa sotuvchini hisobidan bo'lishi kerak bo'ladi salomat bo'ling ana botir aka katta rahmat sizga bugun man o'ylaymanki kerakli bo'lgan savollarimizga javoblarni oldik juda jud raqobatni rivojlantirish va insonlar huquqlarini iste'molchilar ana qarang xato ketadi iste'molchilar huquqlarini himoya qilish qo'mitasi bo'lim boshlig'i botir sharipov edilar rahmat xush kelibsiz rahmat sizga va bizda bu haqida ham lavha bor kelinglar mana shu lavhani birgalikda tomosha qilamiz botir aka sizga yana bir bor rahmat deymiz rahmat rahmat